Korma olmaz. Salomat bo'l. Rahmat, charchamayapsanmi? Yaxshimisan? Qalay bo'lyapti savdolar? Bo'ladi. Bugun uncha yaxshi bo'lmadi. Nolima. Rizq Allohda. Bugun o'xshamagan bo'lsa, ertaga albatta o'xshaydi, do'stim. O'zingcha mullasan-da, aqlli. Ha, mayli, buni qo'y. Men mahallaning boshiga borib, uyga bu narsa olishim kerak. Do'konni yopib qo'ymasdan ulgurishim kerak. Aravacham turib tursin, qarab turganmaydimi? Ha, bugun zo'r bo'libdi shekilli-da. Rizq yarasha bo'ldi. Allohga shukr. Mayli, men tezda kelaman, xo'p? Xo'p. Qarzdorlar ro'yxati, mana bu yerda 106 ming, mana 200 ming. Aka haligi sal noqulay bo'ladi-da, o'zi ham kelib qoldi mana. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Xo'p, bu ukam, qalaysan, yaxshimisan? Sog'lig'ing yaxshimi? Voy, bu rasa mehnat qilibsan-a? Ha. Ha, yaxshi. Ro'zg'orga ozgina kamchiliklar bor ekan. Ovolay degandim. O'tgan safarga qarzimni ham beraman. Bozordan keyin yana qo'shimcha ishlayapman. Inshaalloh 2-3 kunda oilaga ham tushib qolar ekan. Agar xo'p desiz, yana ozgina yozib tursak. Bo'ldi, xo'p. Bemalol bozorlik qilaver. O'zi nima kerak edi? Shu kartoshka, piyoz, yog' degandek. Bo'ldi, bo'ldi, xo'p. Ob bo'lmas jona. Shunaqa gaplar degin, shunaqa. Aka, daftarni ko'rib berasizmi, qancha qoldi? Hozir, hozir. Bo'lmas jon. Jami 317 ming bo'pti. Nima qilaman? Shuni olib turing aka, qolganini ham tezda qilib beraman. Mayli, hozir bir daqiqa. Alo. Hajura. Rostan. Shoshmay tur, hozir yetib boraman. Hozir. Aka, shu narsalarim turib tursa maylimi? Katta mashinada yuk kelib qopti. Shunday tushiraman-u, kechqurun qaychi topib ketaman. Mayli. Xo'p desiz. Bo'ldi. Mayli aka, rahmat. Yaxshi ishlar bo'lsin. Rahmat. Xo'p. Assalomu alaykum aka. Ye, bo'lmas. Yana bir marta. Rahmat. Yaxshi ishlab oldingizmi? Ishlab oldim. Uzrasiz ham xijolatga qo'ydim. Ey, yo, chiqsi yo'q. Aka, mana bu 200 ming. Daftardan o'chirib qo'ysangiz, qolgan 100 mingini ham xudo xolasa, bir kunda qilib beraman. Bilasanmi, bo'lmas. Seni qarzingni to'lab ketishdi. Buni esa olib qo'y. Qanaqasiga? Xullas, boya kelganingda. Assalomu alaykum. Xush kelibsizlar. Keling, keling. Charchamayapsizmi? Xush xizmat. Biz Mehr Murovat Xayriya jamoat fondidan edik. Do'koningizdagi qiynalgan, qarz ko'p insonlarni qarzlarini to'lab bermoqchimiz. Shunga ularni ro'yxatini bersangiz, hoziroq qarzdorlarni qarzini o'tkazib beramiz. Bilasizmi aka, juda ham bir savobli ishga qo'l uribsizlar. Men juda xursand bo'ldim. Bir daqiqa, shunday daftarimga qarab olay, hozir. Xullas, shunaqa gaplar. Tushunarli. Ilohim mana shunday odamlar ko'paysin aka. Bizni ham ehson qiluvchilar qatoridan qilsin. To'g'ri aytasan. Alloh ulardan rozi bo'lsin. Alloh hammamizdan rozi bo'lsin. Rahmat aka. Mayli, yaxshi ishlab oling. Xo'p. Iy aytgancha, narsalaringni olmaysanmi? Voy qarang, sal qolsa yodimdan ko'tarilay debdi. Aka, rahmat. Yaxshi ishlab oling. Xo'p. Sog' bo'ling. Xo'p. Xo'p.